Assalomu alaykum, Umid Fokus kanalini kuzatyapsiz. Ushbu kanalda qiziqarli antiqa fokuslarning sirlari bilan birga ularni o'rganib borishingiz mumkin. Bugun sizlar uchun oddiy ruchka bilan birga bajariladigan ajoyib fokuslardan tayyorlab qo'ydim. Ushbu fokuslarni ko'ramiz va har doimgidek fokus sirlarini sizlar bilan birgalikda o'rganamiz. Umid Fokusni Instagram sahifasida ham kuzatib boring. Instagram sahifamda oson qisqa fokuslar bor. Ko'rib tezda o'rganib olishingiz mumkin. Qanaqa fokuslarga qiziqasiz? Albatta shu haqida mana shu video roligi ostida kommentariyalarga o'z izohlaringizni yozib qoldiring. Siz xohlagan fokuslar kelasi safargi video roliklarda bo'lishi mumkin. Marhamat, fokuslarni tomosha qilamiz va doimgidek birgalikda fokuslarni o'rganamiz.